Hamaga assalomu alaykum. Sizlar Quyosh TV kanalida dastlar, sizlar bilan men Quyosh TV kanalining admini. Hurmatli do'stlar, hurmatli vatandoshlar. Bugungi kunda ommaga chiqarilgan bu narsa hozirgi kunda hammani jag'iga tegyapti. Ya'ni bu videoni chiqarishdan maqsad birovni kamsitish emas, birovni past urish emas, yoki birovni brendini sindirish emas. Albatta bu videoni chiqarishdan maqsad haqiqat istab. Haqiqat va adolat istab. Sizlarga savolimda, nima uchun ayrim amaldorlar Damas, Gentra, Nexia minmaydi? Chunki ular avtotreddda inamarka minadi. Chunki ularda puli bor. Biz nima qilishimiz kerak? Biz majbur Nexia olishimiz kerak. Inamarkaga rastamochka yo'q, mashina olib kirish iloji yo'q. Olib kirsang 2 barobar qimmat. O'shaning uchun bitta narsa aytmoqchimanda, adolat shunaqa bo'ladiki, hamma barobar bo'lsa, o'shanda adolat bo'ladi. Mayli, jim o'z faoliyatini yurgizsin. Mashina ishlab chiqarilsin, oldi sotdi qilsin, mayli nima qilsa qilaversin, lekin biz xohlaymiz inamarkaga rastamoshka ochilsin. O'shandagina biz yaxshi mashina minamiz. Men xohlayman mana shu rastamoshka ochilishini. Va bu haqda Rasul Kushurbayev o'z fikrlarini, o'z haqiqatlarini aytdilar va bu videoni oxirigacha ko'rib, inshaalloh o'z fikringizni kommentariyada yozing. Bizni bu UzAuto Motors degan monopolistimiz bor ekan. Ve onu kolla kolla uçla borakken tüyanın dumu yerge tekken de varmıcı arzan indi kolla ise ertege hem arzan koyuşu mümkün lakin bunun için UzAuto Motors uzun kliyatken oyunlarını toktatış gerek UzAuto Sanoat kliyatken oyunlarını toktatış gerek ha dostlar kança can kuydursak kança gapırsak kança şularga video müracaat kısak lakin bunlar bir tenge oluşmuydu bugün şunaka gün buldu ki insanlar kıyamatta ahiratta işten çıkar varıştı. Bugungi kun bu g'animat kun. Bugun bor, ertaga yo'q. Shuning uchun ko'zlaringizni ochinglar. Men sizlarga eslatma qilyapman. Ko'zlaringizni ochinglar, hali ham bo'lsa tavba qilinglar. Biron yangilik qilinglar. Yoki mashina narxi tushursin, yoki rastamoshka ochilsin. Boshqa narsa xohlamaymiz. Boshqa nima deyishgan hayronman, hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar. Xulosa qilamiz fikringizni kommentariyada yozishingiz mumkin. Sağ olun, bölün, özü ehtiyat kılın, hürmetli vatandaşlar.